Assalomu alaykum jigarlar, sizlar bilan men Mahmudov. O'tgan videoda esingizda bo'lsa 855 ga kelib qolgandi. O'shani endi bugun Prime 2 ga chiqarib qo'yishga harakat qilaman, agar qila olsak. Qani bo'lmasam bugun videoni boshladik. Sizlarga maroqli tomosha, yana boshladim. O'tgan videoda esingizda bo'lsa shu 855 ga kelib qolgandi. Mana vaqtim kamroq edi, o'shaning uchun videoni o'chirib keyingi qismga bo'lishga qaror qilgandim. Endi shuni bugun davomini olib Prime 2 ga chiqarib qo'yishga harakat qilaman shu videoda. Menimcha qila olamiz, yana bilmadim. Shoshilmaymiz, aytganimdek, shoshma-shoshalik kerak emas. O'ng tarafimizda Dag bor. Tepamizda boyagi Nani yurgan edi. Tepamizda Dag, o'ng tarafimizda Gigi yuribdi. Biz shu yerga kelsak, shu nimani o'ldirsak, o'ldira olmadik. Emizga push qilamiz. Asta-sekin uni pastroqqa tushirib olsak, boshqalar bilan otishadi-da u ham. Keyin biz top 3 yoki top 2 tez olsak bo'ladi. Bu yerda Gigi bilan otishyapti. Ikkalasi ham o'lib ketdi, biz bilan Dag qoldi. Biz Dagni ham o'ldirdik va top 1 oldik. 20 ochtadan beryapti. Prime 2dagi odamlarni ham tushira boshladi biz bilan, chunki o'sha 2000 ga yaqinlashib qoldi-yu ko'pkamiz, o'shaning uchun Prime 2 ga yaqin odamlarni ham tushiryapti. Yo, Chester, senga sovg'a shular ol, lekin bizga tegma. Yo. Shuncha win streakni joyiga tiqib qo'ymaylik. O'shaning uchun shoshilmay o'ynaymiz. Top 5 уже. Menga qo'yib qo'ydi, tushunmayapman. Nima qilmoqchi bo'lyapti? To'g'ri, Cardelius bir nima qila oladi, lekin Kadze hech nima qila olmaydi-da biz o'yinga kelsa. Bu yerda ham Sirius bor o'tdi. Top 4. Zato top 4 oldik. Minus qilmadik. 5 15 plus beradi общий. И 103 ga ham bo'ldik. Davom etamiz.
Yo'da El Primo. Bundan bir ikkita ulta olsa yaxshi bo'lardi lekin. Shoshilmaymiz. Bizga bosh sotdi. Asta-sekin bu chetdan o'ng tarafga qarab o'tib ketganim ma'qul hozir. Chunki u yerda 3-4 ta odam orasida qolib ketsa, slit qo'yamiz. Iloji bo'lsa kamroq gapiraman. O'yinni ko'ringlar, videoni ko'ringlar. Ko'p gapirganda foyda yo'q. O'shaning uchun videoni ko'rib, like'larni bosib, obunani bosib o'tiraveringlar. Amallab yashab qoldik. Teparoqqa o'tamiz chunki bu yoqda bor, buni siqib turib o'ldirib olsak, hech bo'lmasa to'p nima olar deydi. Amalladi. To'p 2 oldik. Top 900'dan ham o'tdi. Tepamizda BB, chap tarafda Kadze, o'ng tarafda Kadze yugurib yuribdi. Menimcha o'zini o'ldirmoqchi. Undan ko'ra menga nima berib ket, ulta. Baribir o'ldirib yubordi o'zini. Yo'da Dagga ham bitta tegiz oldida, asta-sekin suramiz o'tdan. Menimcha BB, Baz va Sirius qoldi. Bizdan tashqari ham bitta Sirius bor pastda. Общий 4 talamda qoldi menimcha. Yana bilmadim. Bas ketdi. Sirius ham ketdi. Endi biz aniqladigan ishimiz bunga o'lib berish, chunki 20,000 joni bilan uni o'ldira olmaymanmi? Ustalik. Bu harakat qilib ko'ramiz. Farqi yo'q, harakatda barakat deyishadi. Yo, asta-sekin zoniga ketavergan yaxshi. Молодец, o'ynadi. Ta verdi. Shu ketishda ketadigan bo'lsa, bir yana bitta 4 ta katkadan keyin уже Prime 2 qolamiz da. Tepada Tara yuribdi. Dag bilan Tara yuribdi bir-birini
otishdi va doktorani o'ldirdi. Dagga sakramagan yaxshi. Uzoqdan amallasak bo'ladi-da, baribir ham sekin asta ko'taraveramiz. To'p o'sha normal. Endi mana shu BBga bossak, Shelly bizga bosmasa bo'ldi. Agar bizga bosadigan bo'lsa, o'lib ketishimiz foizi ko'proq. BBga bosamiz. Tepada BB bor edi. U chetga ketib qolibdi BB ham. Klonimiz ham o'lib ketibdi. BBga bosamiz aytganimdek. Bundan yaxshi variant yo'q hozir. Amalladik. Shelly qopti, молодец Shelly. Manimcha to'pading bor. To'pading. Yaxshi. 950 o'tadimi? O'tdi. Yo'q, 2 ta yoki 3 ta match amallab olamiz. Bu yoqda Spike bor. Pasimizda kim ko'rmadi to'g'ri. Pasimizda BB bor. Sakramaymiz unga. Kerak emas. Bu yoqda Spike yoniga Mortis kelyapti. Mortisga ham tegmaymiz, asta-sekin suramiz o'tdan suramiz. BB bor pastda 100 talik. Yo. Sentrda hech kim yo'q. Top 5. To'p. Bu yoqda BB do'stlashishga harakat qilamiz. Agar do'stlashmaydi baribir. Top 4 qoldi. 5 ta plus win streak bilan 15 ta beradi. 170 bitta. Bu yoq 2 kartka. Prestige 2 olamiz, Prime 2. Bu da Gavs. Chap tarafda Gavs bor, yonida nima yuribdi. Uni o'ldirib oldik. Gavs ham o'lib ketdi. Tepada odam bor, pastda odam bor. Kimdir keldi, lekin kimligini ko'rmadim. O'ng tarafimda Rico edi menimcha yoki Otis edi. O'sha ham yuribdi. Doktor. Bu yerda hech kim yo'q. Bu yerni biz boramiz. Mortis qo'lida o'ng tarafda, past tarafda, o'ng pastda. Ana yuribdi. Kimdir bilan otishyapti menimcha. Bu yerda hech kim yo'q. Bu tarafga o'tib olamiz chunki nima bo'yicha ham xavfsizroqda bu yoq.
Manimcha Warren bu ko'rdi bizani. Manimcha Warren Mortis nima qoldi? Rico qoldi. Ha, aytganimdek. Mortis yevordi Riconi. Ya vaxuy. Mortis yevordi Riconi. To'padan oldik va oxirgi kartka bolalar. Shu kartkadan keyin Prime 2 ga Sirius Prime 2 bo'ladi. Seriya, ya'ni win streak 29. Boshladik. Last match deydimi? Shunaqa. Oxirgi kartka. Va keyin Sirius Prime 2 o'sha. Bunda ham shoshilmaymiz asta-sekin. Tepada trank bor ekan, trunkmi, trankmi, qanaqa aytiladi bilmadim to'g'risi. Короче, shu bor ekan. Top 8 Bibi Edgarni o'ldirib oldi. Top 7 Bibi Kaletni o'ldirib oldi. Asta-sekin bu yoqlarni tekshirib olamiz, hech kim yo'q. Top 6 Baz Allini o'ldirib oldi. Alli. Yo, trank bor ekan. Trankmi, trunkmi? Shunaqa. Top 5 Bibi Megni o'ldirdi. Yo, asta-sekin. Loh ekan Baz. Top 4 va manimcha уже nima Prime 2 уже. Manimcha emas, o'zi Prime 2 уже. Da bolalar, Prime 2 ham qoldi buni asta-sekin. Hech bo'lmasa top 2 olaylik. Davay. Bunga bosamiz. Bibi bilan ikkalasi o'rtoq, menimcha Bibi menga o'tadi chunki. Va bolalar, Prime 2 Prime 2 Sirius 30 ta win streak bilan bitta screen olamiz. Va ikonkasini berdi. Va Siriusni o'zi va bolalar, hammaga rahmat. Yaxshi tomosha, yaxshi video bo'ldi degan umiddaman. Hammaga rahmat. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Kommentariyada yozib qoldiringlar. Keyingi videolarda qaysi bayasni 2000 ga ko'taramiz, ya'ni ikkinchi Prime ga ko'taramiz. O'shani ham kommentlarda yozib qoldiringlar. Hammaga rahmat. Xayr.